Assalomu alaykum, aziz talabalar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz eritmalar. Eritmalar konsentratsiyasini ifodalash usullari. Erituvchi va erigan moddadan tashkil topgan gomogen sistema eritma deb ataladi. Ko'pincha eritmalar suvli holatdagi eritmalar ishlatiladi va o'rganiladi. Demak, tanamizdagi turli xil qon, limfa va hokazolar ham eritma sanaladi. Eritma bu ikki va undan ko'p tarkibiy qismlarni o'zaro ta'sirlashuv natijasida hosil bo'lgan sistema sanaladi. Erituvchi muhitiga erigan modda tashiladi. Bunda erigan moddani kristallidagi zarrachalar, ion yoki molekulalar birin-ketin erituvchi molekullar ta'sirida ajrala boshlaydi. Bu jarayon erish jarayoni deb ataladi. Erish jarayonida issiqlik chiqadi yoki yutiladi. Agar issiqlik chiqishi bilan erish jarayoni sodir bo'lsa, bu egzotermik jarayon deb ataladi. Agarda erish jarayonida issiqlik yutilsa, bu endotermik jarayon deb ataladi. Mendelevning salvatlanish nazariyasiga ko'ra, modda zarrachasi erituvchi muhitiga tushganda erituvchi zarrachalar bilan birikib salvatlar hosil qiladi. Agar erituvchi suv bo'lsa, bu birikmalar gidratlar deb ataladi. Yangi bog'lanish hosil bo'lganda hamisha energiya ajralib chiqadi. Gidratlanish jarayonida ajralib chiqqan energiya gidratlanish energiyasi deyiladi. Har qanday ta'sirni uzish uchun esa ma'lum miqdorda energiya sarflanadi. Erigan modda kristal tuzilishiga ega bo'lgan qattiq modda bo'lsa, erish jarayonida kristal panjara bog'lari uziladi. Agar kristal panjarani buzilishiga sarflangan energiya gidratlanish energiyasidan yuqori bo'lsa, unda erish jarayonida issiqlik yutiladi. Masalan, ammoniyli selitrani erish jarayoni. Bunda issiqlik yutiladi. Demakki, xuddi shu kristal panjarani buzish uchun sarflangan energiya gidratlanish energiyasidan yuqori ekan. Agar aksincha bo'lsa, demak, gidratlanish energiyasi kristal panjaraning buzilishiga sarflangan energiyadan katta bo'lsa, erish jarayoni egzotermik bo'ladi. Masalan, natriy gidroksidni yoki sulfat kislotasini suvda erishi egzotermik jarayon deb ataladi. Eritmalar to'yingan, to'yinmagan, o'ta to'yingan turlarga bo'linadi. 100 gram erituvchiga to'g'ri keladigan miqdor bu moddaning eruvchilik koeffitsienti deb ataladi. Mana shu berilgan haroratda eruvchilik koeffitsientiga mos holatda erisa, bu to'yingan eritma, undan kamroq erisa, to'yinmagan eritma. Harorat ta'sirida mana shu eruvchilik koeffitsientidan yuqori holatdagi massada erisa, bu o'ta to'yingan eritma deb ataladi. Demak, 100 gram erituvchida ko'proq erituvchi sifatida suvni ishlatamiz. 100 gram suvda eriydigan miqdor bu moddani eruvchanligi. Eritmani yoki erituvchini ma'lum og'irlik miqdoriga yoki ma'lum hajmda erigan modda miqdori eritmaning konsentratsiyasi deyiladi. Eritmalar konsentratsiyasi massaviy konsentratsiya yoki hajmiy konsentratsiyaga bo'linadi. Massaviy konsentratsiyaga demak massa ulushi, foiz konsentratsiya, maleal konsentratsiyalar kirsa, hajmiy konsentratsiyalarga maleal konsentratsiya, normal konsentratsiya va titr konsentratsiya, eritma titri kiradi. 1 gram eritmaga to'g'ri keluvchi miqdor bu moddaning massa ulushi deb ataladi. Agar 100 gram eritmada erigan bo'lsa, birorta eruvchi modda, bu foiz konsentratsiya bilan ifodalanadi. Mana masalan, 100 gram suvda 10 gram glukoza erigan. Bu 10% li glukoza eritmasi. Yoki 100 gram suvda 2 gram natriy ishqori erigan. Bu natriy gidroksidining 2% li eritmasiga to'g'ri keladi. Demak, ushbu formulada demak moddani foiz konsentratsiyasi hisoblash mumkin. 100 gram eritmada erigan moddani gramlar bilan ifodalanuvchi massasi bu foiz konsentratsiyani anglatadi. Bu massaviy konsentratsiyaga misol sanaladi. Agar 1 litr yoki 1000 ml eritmada erigan moddaning mollar soni
Maliyar konsentratsiya deyiladi. 1 litr eritmada 1 mol xlorid kislota mavjud. Bu 1 maliyarli xlorid eritmasi. Yoki 1 litr eritmada yarım mol ishqor, kali ishqor erigan, yarım maliyarli ishqor eritmasi sanaladi. Va hokazo. Agar 1 litr yoki 1000 ml eritmada erigan moddaning gram ekvivalentlar soniga normal konsentratsiya deyiladi. Maliyar ham, normalini ham 1 litr yoki 1000 ml hajm o'lchov birliklarida aytyapmiz. Shuning uchun bular hajmiy konsentratsiyalarga misol bo'ladi. 1 ml eritma tarkibida erigan moddaning gram ekvivalentlar yoki gram mollar bilan ifodalanishi eritma titri deb ataladi. Eritma titri ham, demak, hajmiy konsentratsiyaga misol bo'ladi. Agar 1 kilogram yoki 1000 gram erituvchida erigan moddaning mollar soni bilan ifodalanishi maliyarli konsentratsiya deb ataladi. Agar 1000 gram suvda 1 mol osh tuzi mavjud, demak bu 1 maliyarli osh tuzi eritmasi deyish mumkin. Moddaning biror erituvchida eriy olish xususiyati shu moddaning eruvchanligi deyiladi. Moddaning eruvchanligi eruvchi moddaning va erituvchining tabiatiga hamda temperatura va bosimga bog'liq. Ayni moddani ma'lum temperaturada 100 gram erituvchida erib, to'yingi eritma hosil qiladigan og'irlik miqdori uning eruvchanlik koeffitsienti yoki eruvchanligi deb ataladi. Odam organizmidagi suyuqliklar bu anorganik va organik moddalarni suvdagi eritmasidir. Organizmdagi asosiy erituvchi bu suv. U organizm vaznini taxminan 70% ni tashkil qiladi. Misol uchun, o'rtacha 70 kilogram vazndagi inson tanasini 50 × 10⁴ kilogrammi suv ekan. Qon, limfa, sidik, oshqozon shirasi, orqa miya suyuqligi va boshqalar ham eritma hisoblanadi. Moddani suvdagi eruvchanligi 100 gram suvga nisbatan hisoblanadi. Eruvchanlik moddalar tabiatiga, haroratga, gazlar uchun bosimga va begona moddalar mavjudligiga bog'liq. Masalan, glyukoza eruvchanligi 20 gradus haroratda 100 gram suvda 200 gram erirkan. Demak, glyukozaning 20 gradusdagi eruvchanligi 200 ga teng. Osh tuziniki 35 gram, borat kislotaniki 5 gram, kalsiy karbonatiki 0,10 ming dan 13 gram va kumush yoditiki undan ham ozroq. Nazariy jihatdan olganda mutlaqo erimaydigan moddalar bo'lmaydi. Hattoki oltin va kumush ham juda oz darajada bo'lsa ham suvda eriydi va eritmalarni hosil qiladi. Genri qonuni. Ma'lum hajmda suyuqlikda erigan gazning og'irligi uning gazini gaz bosimiga to'g'ri proporsional. Genri qonunining ifodasi m teng k ko'pad ru b. Demak, m erigan gazning og'irligi proporsionallik koeffitsientiga, p gazning bosimi. Genri Dalton qonuni bo'yicha esa, demak, gazning partial bosimiga, demak, bog'liq sanaladi absorpsiya koeffitsienti. Demak, erigan modda agar gaz modda bo'lsa, uni shu massasi gazning partial bosimiga bog'liq sanaladi. Aziz talabalar, eritmalar bo'yicha bilimlaringizni, demak, platformaga qo'yilgan majmua orqali mustahkamlab olishingiz mumkin. Mavzu yuzasidan savollar bo'lsa, murojaat etasiz. Xayr, sog' bo'ling.